Gilamni qalinligini ko'ryapsizmi? Yaqindan bitta ko'rsating. Materiali 100% paxta poliesterli bo'ladi. Razmeri 3,5 metrga 5 metr. Magazinlarda yoki bozorlarda Pryamoy Turkiya, Turetskiy nom bilan mashhur bo'lgan eng qalin 1,5 ming zichli deb ham aytishadi bu gilamni. Narxi 1 kvadrat metri 300 ming so'mdan 350 ming so'mga sotiladi. Bu degani shu ko'rib turgan razmerlaring, gilamni o'zini ko'rsating. Eng kami 5,5 million so'mdan 6 million, 6 million 200 ming so'mgacha sotiladigan gilam bu. Pryamoy Turkiyadan sotiladi. Bular materiali 100% Turkiyadan keladi. To'qilishi o'zimiz O'zbekistonda to'qiladi. Men sizlarga bugungi videomizda ushbu bitta gilamni puliga 5 ta qalin gilam tavsiya qilaman. Videoni o'tkazmasdan obuna bo'lib ko'ring. Inshaalloh manfaatli video bo'ladi. Assalomu alaykum YouTube. Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari va bizlarning hurmatli obunachilarimiz. Hammalaringga xayrli kech tilagan holda bugungi videolarimizni boshladik. Bugun sizlarga biz tavsiya qilayotgan gilam va bozorda ulgurji narxlarda sotiladigan yoki xuddi shu gilamning narxi bilan baravar sotiladigan gilamlarni kassavalari bilan tushuntirib, narx-navolarni bomba qilib arzon narxda qilib tavsiya qilaman. Inshaalloh manfaatli bo'lishi uchun bitta like bosib, obuna bo'lib qo'ying. Biz klientlarimizga, obunachilarimizga nima tavsiya qilyapmiz? O'shanga almashtirib nima desa bo'ladi? Biz tavsiya qilgandan ko'ra bir xil ekan narx deb ular nimani olib ketayotganini oddiy misolda solishtirib beraman. Razmeri 3,5 metrga 5 metr, bozorlarda 5 million, 5,5 million so'mdan 6 million, 6 million 200 ming so'mga sotiladi. Narxi lekin bizda unaqa emas. Undan ko'ra arzonroq olgan klientlarimiz biladi. Xo'p, men sizlarga ushbu ko'rib turgan gilamlarning ko'rinish tomondan, yumshoqlik tomondan shuni videoni beradigan, lekin pul jihatdan bozorda ancha qimmat sotiladigan gilamlarning narxlarini arzon qilib qo'yib beraman. Sizlar o'ylagandan arzon narxda va chiroyli vibrlar ko'rsatadigan bo'lsam, endi ko'rib turgan bo'lsalaring obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Xo'p, manzilni o'tkazmasdan ko'ringlar. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar kombinat bozorining ichkarisida Ziyo gilamlar markazi nomini eslab qo'yinglar. Bizda hozircha boshqa filialimiz yo'q. Inshaalloh biz sizlarga tavsiya qilayotgan gilam narx jihatdan ham, sifat jihatdan ham eng yaxshisi bo'ladi. Xo'p, birinchi razmerimiz 3 metrga 5 metr. Birinchi ko'rsatgan gilamimizni eslab qo'yinglar va hozirgi ochib ko'rsatgan gilamlarimizni ham ko'rinish vidlarini solishtirib ko'rasizlar. Razmeri 3 metrga 5 metr. Buni 3,5 ga 5 razmeri ham bor. Biz ko'tarishga og'ir bo'lganligi uchun kichikroq razmerini ko'rsatyapmiz. 3 metrga 5 metr 100% paxta poliesterli TGS zavodda ishlab chiqarilgan. Turkiya Sambesni bo'ladi. Pryamoy Turkiyadan kelgan emas bu, lekin materiali 100% Turkiyadan keladi. Orqa bambuk material bo'ladi, orqasi kanop deydi ko'pchilik. Bu Bangladeshdan keladi. Hammasi Sambesni bo'ladi. 100% Turkiya materiali, faqat Turkiya, to'qilishi O'zbekistonda to'qiladi. TGS zavodida ishlab chiqarilgan eng sifatli gilam bo'ladi. Mana shu turishi 1 kvadrat metrga hisoblasiz 200 ming so'mdan eng kam minimum sotilgani 170-160 ming so'mga sotilganini ko'rdik, o'zimiz guvoh bo'lganmiz. Hozir ham shunaqa sotilyapti. Men turishiga narxini aytaman. Bundan oldingi videomizda aytganmiz. Shu turishi narxi 2 million 500 ming so'mdan 3 million 100 ming so'mga sotiladi. Sabab nimasi bo'ladi? Muyumga nimasi bo'ladi? Xo'p, oddiyroq tushuntirganda bo'rttirish bo'ladi-da, bu yerda Turkiya, Pryamoy Turkiya yoki Sambesni shunaqangi narsa. Narx-navosiga, kassasiga xudo xolasa hijolat bo'lib qolmaymiz. Razmeri 3 metrga 5 metr, 100% paxta poliesterli yurganda oyoqqa ancha yumshoq gilam. Ziyo gilamlar markazida narxini ataga 1 million 750 ming so'm qilib beramiz. Bu realniy narx. Endi bu biz klientlarimizga tavsiya qilayotgan gilam. Mana buni ko'rsataymi-da. Mana bu gilamni tavsiya qilsak, Turkiya Sambesni desak, endi qaysidir bitta joyga borilgandan keyin bu gilam ko'rsatilyapti. Bu ham Turkiya Sambesni. Bu bilan uni almashtirib qo'yishyapti. Shuning uchun yonma-yon video qilib beryapman. Biz tavsiya qilayotgan gilam bozorda ulgurji narxda sotilayotgan gilamning sifatini 1 million 850 ming so'm shu turishi. Narxicha atashgan bo'lishi mumkin, chunki kvadratga aytish oson, shuning uchun xato nuqsonlarga xafa bo'lmaysizlar. Keyingi razmerimiz ham 3 metrga 5 metr. Qalinligini yaqindan ko'rsating. Gilamni o'zi videoda ham aytadi. Arzon gilam emas bu. Materialni ko'rsating. O'ta yumshoq, materiali paxta poliesterli, yurganda qo'l bilan ushlasalang ham xudo xolasa hajorat qilmaydigan qalin gilam. Qizlarimizni seplariga yoki mehmonxonalariga hozirgi kunda eng trend bo'layotgan gilam. Ushbu bitta turishini o'zi 2 million 500 mingdan 3 million 100 mingga sotiladi. Ziyo gilam markazidan narxini
1.800.000 so'mdan qilib belgiladik. Kvadratiga va shu turishiga 3 metrga 5 metri 1.800.000 so'm. Videoda o'tkazmasdan ko'ring, oxirida eng qiziqarli joyini aytaman. 10 dan ortiq assortimenti bor. Bunisini ham razmeri 3 metrga 5 metr. Narxi 1.850.000 so'm. 1.800.000 yoki 850.000 shunaqa. Biz kvadratga olsak osonroq bo'ladi. Xafa bo'lmaysizlar. 3 metrga 5 metr 1.800.000 100% paxta poliesterli gilam. Endi yana bitta narsa. Bu videoni ko'rayotgan qaysi gilampo'shlar menga xafa bo'lishi mumkin. Men uzr so'rayman hammadan. Men videolarim orqali kimdir savdosini pasaytirish emas, o'zimizga o'xshagan xalqqa gilamlarda nima bo'ladi? Mana shu narxda sotsa ham qoplaveradi. Necha arzonroq insof bilan sotsa ko'pdan qoladi deydi-yu. Shu narsani yetkazib berish xolos. Mana shu gilamni 2,5 million so'm deb tursam, men bir kunda bitta sotgandan ko'ra 1.800.000 so'mdan deb 3 ta 4 ta sotsam, menga o'sha yaxshi. Ham duo bo'ladi xalqdan, ham meni o'zim biznesim tezroq rivojlanadi. Endi biz bu gilamda xaridorlarimizga tavsiya qilib turgan paytimizda 3 metrga 5 metr. Bu gilamning qalinligini ko'ring mana. Adashtirib qo'ymanglar degan maqsadda ko'rsatyapman. Lekin hozir ko'rsatayotgan gilamlarim ham bozorda eng trenddagi, o'zingizga ishlatish uchun ham yoki da sepka bergani, mehmonxonalarga solgani o'ta yumshoq gilamlar hozir ko'rsatayotganim. 1.800.000 so'mga biz mana bu narsani tavsiya qilib turgan paytimizda bu narsa bozorga kirib kelyapti. Narxi xuddi shuni 1.800.000 so'mdan 2.200.000 so'mga sotilyapti. Lekin buni asl narxi, xafa bo'lmaysizlar, 1.450.000 so'm. Bundan ham assortimentimiz bor. Biz bu videoni nima qilyapmiz? Bizda narx-navolar inshaalloh arzon, faqat buyumni o'ziga qarab. Shunisiga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Bu ko'rib turgan razmerlar 3 metrga 5 metr. Materiali polipropilen bo'ladi, chekkalari koja popuylik. Mana, kojalari popuylari bor. Lansetini bitta yaqindan ko'rsating. Bu yufqa gilam bas. Yufqa gilam bas bu 3 metrga 5 metr. 1.450.000 so'm. Buni ham ondan ortiq assortimenti bor. Hozir ko'rsatayotgan gilamlar sifat jihatdan bor va magazinlarda hozirgi kunda eng trend bo'layotgan gilam. Qalinlik jihatdan ham misol uchun nima desa bo'ladi? Xullas bitta odamga kelib ushaganda qalinligi sifati bittada yoqadi. Gul tomonlama ham, qalinlik tomonlama ham, sifat tomonlama ham yoqadigan narsa. Faqat bularning o'zini bahosi bor. Misol 2 million sotsa yaxshi, sotuvchiga yaxshi, lekin 1.450.000 so'm sotsa oladigan odamga ham yaxshi. Misol uchun men 350.000 so'm narxini arzon berayotgan bo'lsam, misol uchun shu 350.000 so'mga olayotgan odam oshxonasiga yoki bitta koridorga bitta gilomi kelib qoladi. Shu aytib o'tganimizdek, biz bir donani o'zini sotilishini kutib o'tirmayapmiz. Xaridorlarga qo'limizdan kelgancha o'zimiz birovga pul bermasdan o'zimiz reklama qilib qo'yyapmiz va birov reklamaga sarflaydigan pulimizni qo'ldan kelgancha rasxod qilmasdan xaridorlarga o't berib, shunaqangi hadyalarni ham qilib beryapmiz. Maqsadimiz shu. Agar men to'g'ri tushuntira olgan bo'lsam, like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa 3 metrga 4 metr razmeri, narxi xudo xolasa atrofdan ancha arzon degan bo'laveradi. Bu ham qalin koja popuyli. 1 kvadrat metri 120 mingdan 150 ming so'mga sotiladi. Bu degani mana shu turishi 1.500.000 so'mdan 1.800.000 so'mgacha. Ziyo gilam markazida shu ko'rib turgan gilamingizni asl narxi 1.200.000 so'm. 3 metrga 4 metr bo'ladi. Gilam olishda sifat jihatiga ham ahamiyat berib qo'yasizlar. Narx-navosiga e'tibor berib olgan gilam yoki misol xaridor meni nazlimda yutkazadi. Narxi nisbatan falon joyda arzonroq ekan. Buyumda ham sifati bor. Hozir ko'rsatgan gilamim 3 xil kassi va xizmat tomonlama ham 3 xil xizmat qiladi. Buyum ko'p, puliga yarasha deydi-yu. Yana bitta narsa, oxirida aytaman degan narsam, ushbu ko'rib turgan 3 metrga 5 metrlik gilam 2.500.000 so'mdan 2.800.000 3 millionga sotilgan gilam 1.800.000 so'mdan belgilaydik narxini. Agar bizdan birdaniga 3 ta xarid qilinsa, 3 ga 5 razmerdan 3 ta xarid qilinadigan bo'lsa, narxini 1.650.000 so'mdan qilib beramiz. Bu real narx bo'ladi. Faqat bir donaga emas, 3 dona olganga, misol uchun 2 tadan oshiq olganga deb belgilaylik. 2 tadan 3 ta, 4 ta, 5 ta olgan mijozimizga 3 ga 5 razmerini 1.800.000 belgiladik aslida. Lekin bizda 2 ta, 3 ta olgan mijozimizga 1.650.000 so'mdan qilib beramiz. Yana xayriga inshaalloh bir donasidan 150.000 so'mdan skidkalarni qilib beramiz.
Xudo xolasa video manfaatli bo'lgan bo'lsa, bizga like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Bundan tashqari bizdan ko'pchilik so'rar ekan, mana bunaqangi rossiyskiy poloslarni ham qo'ldan kelgancha assortimentni olib kelib qo'ydik. Rossiyskiy polos deganda ham bitta minimum 50 ming so'm yo 45 ming so'mdan bor ekan, yo 50 ming so'mdan bor ekan, yo 70 ming so'mdan bor ekan. Narx-navo ba'zi sifatiga ham ahamiyat berib qo'yasizlar, inshaalloh. Mana bu ko'rsatayotgan kassamiz sifat jihatdan eng yaxshisidan bo'ladi. 1 kvadrat metrini 110 ming, 120 ming so'm sotiladi. Zaroqdan olingda. Xo'p, 95 ming so'mdan 1 kvadrat metri. Joygalar markazi 95 ming so'mdan. Sifat jihatdan mana bu ko'rsatayotganimizdan ko'ra bu yaxshiroq. Bulari 75 ming so'mdan. Endi bu mana bunga raqobat qiladigan narsa. Bu 45 ming so'mdan. Rossiyskiy polos deganda ham hammasi polos bo'lib qolavermaydi. Endi hozirgi kunda eng trendda sotilayotgan 1 kvadrat metri atrofda, magazinlarda, bozorlarda 60 ming, 65 ming so'mdan sotilayotgani bor. Mana bunaqangi, bulardan ham chiroyli assortimentlarni olib kelib qo'yganmiz. Qalinligini yaqindan ko'rsating. Orqalari o'sha vatilli bo'ladi. Eni 3 metrlik, metrga narx aytyapman. Eni 3 metrlik, 1 metri 150 ming so'mdan, 1 kvadrati 50 ming so'mdan bo'ladi. 3,5 metrligini oladigan bo'lsangiz, 1 metri 175 ming so'mdan bo'ladi. 4 metrligi 200 ming so'mdan bo'ladi. Bu hozirgi kunda eng trend sotilayotgan o'sha 1 metrini, misol 3 metrligi 180 ming so'mdan, 200 ming, 220 ming so'mga sotilayotgan kassalar jihatdan o'sha bir 5 yil, 6 yildan beri chiqayotgan kassa bu. Endi hozir biz 70 ming, 75 ming so'mlik va 90 ming, 95 ming so'mlik reklama qilayotganamiz. Ular yana ham yangilik. Qalinligi shu gilom ko'rsatganimiz singari 3 xil kassa va bu. Kesalaring xudo xolasa sunnatiga o'tib berib, hammasini ko'ngilliga qilib berishga harakat qilamiz. Bundan tashqari mana bunaqangi detskiy gilomlarimizdan yana olib kelib qo'ydik. Bulardan ozgina qolgandi. Yana o'sha modellardan ko'proq so'rashdi. 1 metri 150 ming so'mdan. Eni 80 santimetrdan 5 metrligigacha bor buni. Eni 3 metrlik, 1 metri 150 ming so'mdan, 1 kvadrati 50 ming so'mga to'g'ri keladi. Bundan tashqari yana ham qalinroq sifat xohlagan mijozlarimizga mana shunaqangi premium kassadagi gilomlarimizni olib kelib qo'yganmiz. Bizga obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolasa keyingi videolarda bularni ham to'liq obzorini qilib berishga harakat qilamiz. Birlariga 10 ta 15 ta gilom yozib olsak, yig'ishtirishda ham hozir ko'rsatgan gilomlarimiz yengil gilomlarimiz, yig'ishtirishda ham hech muammo bo'ladi. Mana bunaqa gilom so'raganlarga ham qo'rqmay kelaverasizlar. Endi 80 santimetrdan 2,5 metrligacha bo'lgan hamma komplektini, hamma kassasida bo'lganlarni olib kelib qo'yganmiz. 1 kvadrat metr 45 ming so'mdan boshlab 250 ming, 270 ming so'mgacha bo'lgan metrajlarimiz, daroshkalarni hamma komplektini olib kelib qo'yganmiz. Xudo xolasa behijolat kelaverasizlar. Bundan tashqari yana bizdan metrajlarda ham razmerini so'rashgan. Olib keling, metrajlarni ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Daroshkalarimiz hozirgi kunda eng trend bo'layotgan atrofda o'sha 40 ming, 45 ming, 50 ming so'mga sotilayotgan endi 80 sm daroshkalarimiz bor. Sifatiga ahamiyat beringlar. Sifatiga, asosiy sifat, narx-navodan ham sifati. Biz bunaqa narsani kamdan kam men o'zim tavsiya qilaman. Sabab 1 metrga 10 ming so'mdan razm saqlasa, 10 metr olsa 100 ming razm saqladi. 1 metri 38 ming so'mdan, 38 mingdan, 45 ming so'mdan 50 ming, 55 mingga sotiladi. Buni o'ndan ortiq assortimentlari bor. Asosiysi to'quv jihatdan nima desa bo'ladi, farq qiladi bularimiz. Bularda 70 ming, 75 minglik variantlari ham bor. Kelganlaridan keyin misol uchun gilom deganda hammasi ham gilom bo'lib qo'ymaydi. Biz 75 ming so'mda ko'rsatsak, videoda 45 ming degansiz, 35 ming degansiz, yolg'on bo'lib qolyapti degan gap so'zlar bo'lib qolyapti. Shuning uchun shu videoda qilishga harakat qilyapman. Faqat to'g'ri tushunasizlar deb o'ylayman. Sizlarga endi qanaqa videoda qanaqa tushuntiryapman, xato nuqson kamchiliklar bo'lsa kechirib qo'yasizlar. 1 metri 36 ming so'mdan, 8 ming, 36 ming shunaqa. Sunnatiga inshaalloh hammasini o't beryapmiz. Bizda har qilayotgan ashaddiy muxlislarimiz, klientlarimiz bilishadi. Mana buni 1 metrliklari bor. 1 metrliklari men endi kichikroq yozishga kichikroq ko'rsatyapman. Yuvganda kirishi yoki da boshqasi sifat darajasidan bas bu. Bu qalin yupqaligini hisobga olasizlar yoki zavodidan bas. Nima desa bo'ladi? 1 metri o'sha mana shunaqangi 48 ming so'mlik gilomimiz ham yuvganingizda kiradi razmeri. Lekin 1 metri, yana 1 metrlik daroshkasini hisobga olaylik. 1 metri 200 ming, 250 ming so'mlik gilomlar ham kiradi. Kimdir 100% kirmaydi desa, shirin gapga ishonib qolmanglar. Sabab kiradi. Bu endi xato emas. 1-2 sm bo'lsa razm saqladi, baribir. Chunki to'qma narsani hisobi bor. Shuni ahamiyatga olib qo'yasizlar.
48 ming so'mdan. Bulardan kamroq olib kelishga harakat qilyapmiz. Sabab asfaltga qolib ketsa, o'zimizda ham nima bo'ladi? Sotishga misol nisbatan qiyin bo'lib qoladi. Mana bu yerda borini bitta ko'rsatayda. Ana shu gilam necha 2 yildan o'tdimi? 1,5. 1,5 yil bo'ldi, to'g'rimi? Bu gilamni ko'ring. Eni 120 lik, 1 metri 60 ming so'mdan. 1 metr 60 ming so'mdan. Endi men sizlarga 85 ming so'mligini tavsiya qilaman. Kelgan mijozlarga to'g'ri tushunaylik bir-birimizni. Atrofdan misol uchun nisbatan arzonroq sotyapmiz deyapmiz, lekin birovni magazinini, birovni savdosini to'sish emas maqsadimiz. O'sha aytib o'tganimizdek, kimdir savdosini to'sish emas. O'zimiz singari aholiga misol uchun gilamlarda nisbatan arzonroq narxda yetkazib berish va sifat jihatiga ham ahamiyat berib qo'yamiz. Buni ko'ring, buni turishini ko'ring. Narx o'zgargandan keyin narx qancha arzonlashgan sari nisbatan sifatiga ham ahamiyat berib olinglar, iltimos. Mana shu ko'rib turgan daroshkalarni 1 metri 80 ming so'mdan inshaalloh yana o'tib ham beramiz. Endi 120 lik. Lekin mana shuni 1 metrini 90 ming, 95 ming yoki 100 ming, 120 ming so'mga sotilganlarni guvoh bo'lyapmiz. Shunisiga ham ahamiyat berib qo'yasizlar. Buni 10 dan ortiq assortimenti bor. Sifatli narsani qancha ko'p olib kelib qo'ysak, har doimlar qancha sifatli narsa olsa, biz ham xursandmiz. 10 dan ortiq assortimenti bor. Endi 80 santimetrdan boshlab 2,5 metrligacha bir xil gullarni kompleks qilib bera olamiz. Mana 1,5 metrliklari bor. Xo'p, yana ma'lumot. Xo'p. Endi 4 metrli metrajlarimizni ham assortimentlarni ko'paytirib qo'ydik. 1 metr kvadrati 65 ming so'mdan 1 metriga hisoblaydigan bo'lsangiz 1 metri 260 ming so'mga to'g'ri keladi. Bu sifatli, yaxshisi. Arzonroq degan mijozlarimizga 1 metri 180 ming so'mgacha eni 4 metrligi bor. 180 mingdan eni 4 metrligi bo'lsa, demak 3 metrligi 135 ming, 140 ming so'mgacha to'g'ri keladi. Unaqa sifatdagilarni ham olib kelib qo'yganmiz. Ular ham xizmat qilaveradi. Yana ham komfortroq bo'lsin degan mijozlarimizga bunaqangi yoki bundan ham sifatliroq bo'lsin degan mijozlarimizga mana 1 metri 360 ming so'mdan. Qalinligini bitta yaqindan ko'rsating. Qalinligi o'ta qalin, chekkalari ko'rjali bo'ladi. 1 metri 360 ming so'mdan. Kelib, men 1 metri 360 ming so'mlik qalin gilam ko'rganman desiz, inshaalloh mana shu gilamlarimizdan 100% qilib beramiz. Soni cheklanmagan metri, xullas siz istagan razmerga inshaalloh moslab beramiz. Bundan ham sifatli degan mijozlarimizga mana bunaqangi materiali paxtali bo'ladi. 1 kvadrat metrini 140 ming so'm qo'yganmiz. Endi 4 metrligi metrga hisoblaydiganmiz 520 ming so'mdan to'g'ri keladi. Bu endi 4 metrligiga narxi 520 ming so'mdan va inshaalloh sunnatiga yana o'tib beramiz. Va bundan ham yaxshisini so'ragan mijozlarimizga mana bunaqangi 1 metri 600 ming so'm, 650 ming so'mlik gilamlarimiz ham bor. Xullas, muyim ko'p, bozorlarda muyim cheklanmagan. Gilam sohasi bo'yicha ayniqsa hozirgi kunda eng nimasi bo'ladi? Aholimiz gilamga va pardaga, mebelga eng katta ahamiyat berayotgan sohalardan bo'lyapti. Assortimenti ko'p, konkurent ko'p, narx-navolar bir-biridan arzon va inshaalloh sifatlisini Xudo xolasa oqtarib, bizga obuna bo'lib kelgan mijozlarimizga 0 dan 100% o'zim bo'sh bo'lsam, men bor uzr so'rayman agar kelganlarimda har do'rib qo'ygan bo'lsa, ulgimay qolib, har do'rib o'zim qaralmay qolyapman, lekin ukalarim, akalarim bor. Mendan ham yaxshi tushunadigan, Xudo xolasa sifatlilarni qilib berishyapti. Kesalaring inshaalloh 0 dan tushuntirib, sizlarda ham hamyonlaringga qimmat tushmaydigan, sifat tomonlama ham olganlaringdan keyin 10 yil, 15 yil ishlatadigan gilamlarni o'zim tavsiya qilib berishga harakat qilaman. Videoda kamchiligi, xatolar bo'lgan bo'lsa, qaysidir gapimiz kimnidir diliga ozor yetkazgan bo'lsa, ming bor uzr so'raymiz. Maqsadimiz o'zimizga o'xshagan insonlarga sifatli buyumlarni arzon narxda yetkazib berish. Ziyo gilam markazi hamisha bir qadam oldinda. Biz bilan vaqtingizni va pulingizni tejang. Manzilimiz Farg'ona viloyati Kombinat bozori ichkarisidagi Ziyo gilamlar markazi. Bizi ishlamayapti, yopilib ketdi. Ularda arzon buyum sotiladi va shunaqangi vajlarga ishonmasdan o'zimga aloqaga chiqib kelaverasizlar. Inshaalloh yuzlaringni yorug' qilib, chiroyli narsalarni arzon narxda qilib beramiz. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni eslangdan chiqmasin. Hammalarga kattakon rahmat. Tunlaring xayrli, barakali bo'lsin. Kattakon rahmat.